Shukularda yurtdoshlarimiz orasida COVID bilan kasallanganlar soni ko'paygan va Zangiotada yuqumli kasalliklar shifoxonasida bo'sh o'rinlar yo'qligi haqida mishmishlar oralamoqda. Xo'sh, bu qanchalik to'g'ri? Umuman olganda bugungi holat qanday? Shifoxonada bolalar ham davolanmoqdami? Muxbirimiz Zilobar Mirsoatov Toshkent viloyatida koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarni davolashga mo'ljallangan ikkinchi maxsus Zangiotada shifoxonasida bo'ldi va yuqoridagi savollarga javob izladi. Ma'lumot berilishi 2000 o'ringa mo'ljallangan mazkur shifoxonada ayni paytda 650 nafar bemor davolanmoqda. Ularning 25% 65 yoshdan katta bo'lgan fuqarolar. Yosh jihatdan to'xtaladigan bo'lsak, eng kichigi 7 oylik chaqaloq, eng yoshi kattasi esa 93 yoshda. Bemorlarni davolash jarayonlarida, ya'ni muolajalar ko'rsatishda yangiliklar bor. Jumladan, o'tgan yilda shifoxonada bemorlar 15 kundan 20 kungacha vaqt oralig'ida davolanishgan bo'lsa, endilikda bu muddat qisqardi. Kompyuter tomografiyada agar 25%dan kam bo'lsa, zotiljon belgilari, o'pkani zararlanishi, biz uni ambulator davolanishga yuborardik. 25%dan oshiq bo'lsa, faqat shifoxonaga yotqizilardi. Endi hozir o'pkani kompyuter tomografiya qilinganda ozgina bo'lsa ham zararlanishi, COVID belgilari bo'lsa, shifoxonaga yotqiziladi. Kasallar oldin 15-20 kun yotganda o'rinlar band bo'lgan bo'lsa, hozir o'rin aylanishi tez-tez 11-12 kun bo'lgani uchun bo'sh o'rinlar bizda bemalol. Bundan tashqari hozirda davolash standartlari bolalar kasallik darajasi va qo'shimcha kasalligi bor bemorlar uchun alohida ishlab chiqilib joriy etilmoqda. Ko'pchilikni qayta kasallanganlar bormi degan savol ham qiynayapti. Ma'lumot berilishi shifoxonada COVID bilan qayta kasallangan bemorlar bor. Ular 1%ni tashkil qilmoqda. Shuningdek, hozirda shifoxonada oilaviy davolanayotganlar ham uchramoqda. Ahvollaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Qancha bo'ldi kelganingizga? Kelganimizga bir hafta bo'ldi. Shu ko'ngil aynish, holsizlik, mador xurish, isitma bo'ldi. Birinchi bo'lib oilada kim kasallandi? Mandan bo'ldi. O'zimda shunaqa sezdim-da. Keyin 2-3 kunda sekin-sekin farzandlarimda ham bitta-bitta bo'ldi. Oilaviy hammamiz topshirganimizda keyin hammamizda shu COVID borligi aniqlandi. Bolada qanaqa bo'ldi? Necha kun ularda og'irroq bo'lmadimi? Yo'q, bolada nisbatan yengil, bolalarimiz yaxshi, kayfiyati yaxshi bo'ldi. Sal ozgina yo'tal bo'ldi, lekin unaqa istimolar kuzatilmadi. Bolalarimizda aynan shu kasallikning kech tartibi aksariyat holatlarda boshlang'ich yuqori temperatura bilan, bezovtalik bilan boshlanadi. Bolalarda o'ziga xos tomonlari borki, ya'ni bolada o'sha birlamchi boshlang'ich vaqtda tegishli yordam ko'rsatiladigan bo'lsa, tezda yaxshi tomonga o'zgarishi va stabil holga kelishi yaxshi namoyon bo'ladi. Shifoxonaga bir kunda o'rtacha 70 nafar bemor joylashtirilmoqda. Ular tekshiruvdan o'tkazilib, holatiga qarab davo muolajalari olishmoqda. Oldin agar biz o'sha ahvoliga qarab favipiravir bilan remdesivir beradigan bo'lsak, hozir shifoxonaga tushgan kasalni tushgan kunidan boshlab o'sha virusga qarshi dori-dorman favipiravir bilan remdesivir ishlatib boshlaymiz. Bu 5-6 kuni o'zini natijasini beryapti. COVID faqat o'pka sohasini zararlashi haqida aytilayotgan edi. Ammo shifokorlarning ta'kidlashicha, virus boshqa ichki a'zolar faoliyatiga ham sezilarli ta'sir ko'rsatmoqda. Bundan tashqari, o'tgan yilda virusga chalinganlar ikkinchi marotaba kasallanganda yengilroq kechadi degan taxminlar ham bekor. Bemorlar orasida ikkinchi marotaba virus yuqtirib, og'ir ahvolda yotganlar ham bor. Shu sababli hushyorlikni yanada kuchaytirishimiz, o'zimiz va yaqinlarimiz salomatligiga panjara ortidan qaramasligimiz lozim.